Ellikqal'a tomoni maktabgacha va maktab ta'lim bo'limiga qarashli 61 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida Konstitutsiya baxtimiz qomusi mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Bayram tadbirida dastlab O'zbekiston va Qoraqalpog'iston Respublikasining davlat madhiyalari yangradi. 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganining 32 yillik bayram arafasida maktabning boshlang'ich sinf o'qituvchisi Madina Latipova tomonidan tashkil etilgan mazkur tadbirda 4-D sinf o'quvchilari faol ishtirok etishdi. Baxtimiz qomusi nomli tadbir davomida o'quvchilar konstitutsiya moddalari haqida she'rlar aytib, bilimlarini yanada mustahkamladilar. O'zbekiston suverenligi, demokratik respublikaning davlatning O'zbekiston Respublikasi va O'zbekiston degan bir ovoz berdi, jahonni qaratdi, O'zbekistonga temurning ruhini qilib qasamga yo'lboshchimiz etdi, xalqni nishon yo'lboshchisini etdi, imdod dilida xalqidan chuqur ehtirom, hech qachon bo'lmasin biz kezgan jamoa, bizdan qolsin ozod va obodlardan. Mustaqillik yillarida mamlakatimiz xalqlarining konstitutsiyaviy haq-huquqlarini ta'minlash maqsadida qabul qilingan muhim huquqiy hujjatlar, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi har bir moddasining xalqimiz hayotidagi amaliy ifodasini o'zida mujassam etgan suratli lavhalar, mustaqillik davri tarixi, taraqqiyot bosqichlari xususidagi rasmlar, turli xil tarixiy jarayonlar va davlatimizning adolona siyosatini aks ettiruvchi shiorlar bilan bezatilgan maktab sahnasi tadbir ishtirokchilar qalbida konstitutsiyamizning xalqchilligi, tariximizning teran ildizlariga hurmat va ehtirom tuyg'usini uyg'otdi. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi jahondagi insonparvar va demokratik konstitutsiyalardan biri hisoblanadi. Davlatimiz va jamiyatimizning nafaqat bugungi qiyofasi, hayot tarzi, balki kelajagini ham belgilab, izgu maqsadlarimizning huquqiy zamin va poydevorini muhrlab beruvchi konstitutsiyamiz asosida yashab kelmoqdamiz. Madina Latipova yosh bo'lishiga qaramasdan har oyda oylik doiralarda, bayram tadbirlarida o'quvchi yoshlarni bilim va iste'dodlarini yanada yuksaltirish maqsadida mana shunday chiroyli tadbirlarni tashkil qilib keladi. Bu esa albatta o'z navbatida yoshlar qalbida vatanga muhabbat tuyg'usini shakllantirishda yordam beradi. 61-chi umum ta'lim sonli maktabida bugun konstitutsiyamizning qabul qilinganligiga bag'ishlanib 4-D sinf o'quvchilari bilan birgalikda tadbir o'tkazdik. Bunda o'quvchilar o'zlarining raqslari orqali o'zlarining iqtidorlarini namoyish qilishdi. O'quvchilar bilan birgalikda ular konstitutsiyaning moddalari bilan yana bir qatorda tanishib o'tishdi.